Assalomu alaykum. Efirda TV maslahat tijorat dasturi. Dasturimizning bugungi sonida siz sevib iste'mol qilib kelayotgan Freema qaymoq kukuni haqida ma'lumot bermoqchimiz va bugungi kunda juda ko'p insonlar aynan ushbu mahsulotdan faqatgina qahva yoki choyga qo'shib ishlatishda foydalanish mumkin degan xulosa bildirishadi. Ammo shu bilan birga Freema mahsulotidan juda ko'plab shirinliklar ham tayyorlash mumkin. Gapimizni tasdiqlash uchun esa biz bugun dasturimizga mutaxassis Malika xonni taklif etganmiz. Ular bugun bizga Freema mahsulotidan qanday shirinliklar tayyorlash mumkinligi haqida tayyorlab ko'rsatib beradilar. Assalomu alaykum Malika. Xush kelibsiz. Bugun Freema qaymoq kukunidan bizga qanday shirinlik tayyorlab ko'rsatasiz? Freema quruq qaymoq kukunidan bugun bekajonlarimiz uchun ajoyib uy sharoitida tortlarimizni bezatish uchun krem tayyorlab ko'rsatib beraman. Bundan unumli foydalanishligi mumkin bo'ladi. Demak, vaziyatni holatni birga tomosha qilamiz. Albatta. Bizga kerak bo'ladigan narsa albatta etib o'tganimdek, Freema quruq qaymoq kukuni hamda ozgina suv kerak bo'ladi. Ish jarayonini boshlaymiz. Shirinliklar tayyorlashingizda yoki mana shunday kremlar tayyorlashingizda nima uchun aynan Freema mahsulotini tanlaysiz? Freema mahsulotlari halol bo'lganligi uchun, ortiqcha laktoza yo'q, allergiya chaqirmaydi. Suv, quruq Freemadan soldim. Endi tayyor shanti kremlarimizda bor. Ro'bni bir xil qilib sovolamiz. Teng miqdorda. Endi buni to'xtamasdan 5 daqiqa mikser qilib olamiz. Aralashtirib olamiz. Bilasizmi, Malikaxon, bugungi kunda aynan juda ham ko'p shirinlik ishlab chiqaruvchi korxonalar o'z mahsulotlari tarkibiga Freema mahsulotini ham solishadi, aynan sut o'rnida ishlatishadi. Bizda esa aynan ushbu korxonalarda faoliyat yurituvchi mutaxassislarning fikrlari bor. Keling, ularning mahsulot haqidagi fikrlarini birga tinglaymiz va dasturni keyin birgalikda davom ettiramiz. Freema hamda High Milky mahsulotlari nafaqat 500 gram va 1 kilogramda ishlab chiqariladi, balki kompaniya mijozlar istaklarini inobatga olgan holda hamda shirinlik va non ishlab chiqaruvchi korxonalarga qulay va ham yonbob bo'ladi. Uchun 25 kilogrammli qoplarda ham mahsulotlarni ishlab chiqaradi. Shu bilan birga mahsulot sifati ham yuqori darajada bo'lib, bu foydalanuvchilarga yanada qulaylik tug'diradi. Chiqargan barcha mahsulotimizga quritilgan sut High Milky'dan foydalanamiz. High Milky tarkibida allergiya qo'zg'atuvchi laktoza yo'q va halol. Biz korxonamizda Freema mahsulotini sut o'rniga ishlatamiz. Bunda kekslarni, pankeklarni, vaflini mahsulotiga, shokoladni pastalarga shokolad o'ziga sosa juda ham to'liq maza beryapti. To'liq maluch sutli maza beryapti. Biz tashkilotimizda qahva apparatlari uchun Freema mahsulotidan foydalanamiz. Sababi qahva ichimliklari xushbo'y, ta'mi mazali va serko'pik chiqadi. Malika, kremimiz ham tayyor bo'lib qoldi, demak. Beixtiyor bizni tomosha qilayotgan insonlar orasida savol tug'ilayotgan bo'lishi mumkin. Xo'sh, biz Freema mahsulotini qayerdan xarid qilishimiz mumkin degan. Siz O'zbekistondagi barcha savdo do'konlaridan aynan Freema hamda High Milk mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Va hozir bizda aynan mahsulot iste'mol qilayotgan xaridorlarning, iste'mol qiluvchilarning fikrlari bor. Keling, navbatni ularga beramiz va dasturni birgalikda keyin davom ettiramiz. Marhamat. Freema mahsulotlarini doim foydalanishimiz sababi u sutni ta'minlashni o'rni to'liq bosadi. Shu sababli oilamiz bilan biz ko'pincha iste'mol qilamiz. Doimgi kundalik hayotimizda ham foydalanib kelamiz. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Shirin va mazali chiqadi. Oila a'zolarim ham iste'mol qilishadi va bu halol narsa. Juda ham yaxshi, juda ham mazali. Tavsiya qilaman sizlarga. Oila davrasida blinchikka, marojniga, tort mahsulotiga, kekslariga har doim ishlatamiz. Bizga juda ham yoqadi. Freema я использую везде. Добавляю в блинчики, кексы, делаю мороженое деткам. Всем рекомендую, очень вкусный и полезный продукт. Freema mahsulotida biz oila a'zolarimiz kofega ishlatardik. Keyinchalik hozirgi paytda biz sut mahsulotiga o'tdik. Hamma shirinlikdagi hamma nima uyda blinchik, shu narsani pishirganimda shu narsani qo'shaman. Mana Umidaxon, kremimiz tayyor bo'ldi. Demak, bekajonlarimiz uy sharoitida o'zlari xohlagandek bezatib olishligi mumkin bo'ladi. Malika, vaqt ajratib tayyorlab berganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Freema, yaqinlaringiz bilan shirin ta'mni va xushbo'y hidni birga his qiling. To'g maslahat dasturi orqali biz sizga faqat eng kerakli va foydali ish bilan birga sifatli bo'lgan mahsulotlar haqida ma'lumot berib kelmoqdamiz. Doimo sog' bo'ling, salomat bo'ling. To'g maslahatda ko'rishguncha.